Aqli zaif bolalar bilan olib boriladigan logopedik ish. Aqli zaiflik bu insonning normal fikrlash, o'rganish va ma'lumotlarni qabul qilish qobiliyatining pasayishi hisoblanadi. Aqli zaiflik aqlan orqada qolishlik bilan namoyon bo'ladi. Aqli zaiflikning turli xil turlari mavjud. Ularning darajalari asosan jiddiylik darajasiga qarab bir-biridan farqlanadi. Masalan, yengil aqli zaiflik bunda IQ darajasi 50 dan 69 gacha bo'lganlar hisobga olinadi va bunday aqli zaiflikka chalingan bolalar o'rta maktabni yakunlagan bo'ladi. Lekin bular ilmiy ma'lumotlarni qabul qila olmaydi. Masalan, ular mehnat, texnologiya, rasm chizish fanlarida aktiv bo'lsalarda, ammo matematika, fizika kabi aniq fanlarda o'zlarini namoyon etolmaydilar. Aql talab qiladigan ishlarda o'zlarini namoyon etolmaydilar. Bunday bolalar o'z ehtiyojlarini bemalol bajara oladi va kundalik turmushdagi ishlarni yaqinlari ko'magida ham bajara oladi. Ikkinchisi, o'rta darajadagi aqli zaiflik. Bu IQ darajasi 35 dan 49 gacha bo'lganlar faqat hisobga olinadi. Bunday bolalar o'rta ta'limni yakunlaydilar, ammo ular o'qish, yozish, harflarni tanishda muammolarga duch keladilar. Bunday aqli zaif bolalar o'z ehtiyojlarini yaqinlar ko'magida bajaradilar. Bunday bolalar ko'proq yordamga muhtoj bo'ladilar. Ya'ni uy ishlarini bajarishda. Uchinchisi, og'ir darajadagi aqli zaiflik. Bu darajada IQ darajasi 20 dan 34 gacha bo'lganlar faqat hisobga olinadi. Bu darajadagi bolalar jismoniy va ruhiy rivojlanishda sezilarli darajada orqada qolgan bo'ladi. Ya'ni tashqi ko'rinishdan ham ularni bemalol farqlasa bo'ladi va o'z harakatlari boshqalarning sog'lom bolalardan farq qiladi. Bunday aqli zaif bolalar o'zini parvarish qilishda, o'z ehtiyojlarini qondirishda yaqinlar ko'magidan foydalanadi. To'rtinchisi, bu jiddiy aqli zaiflik. Bunda IQ darajasi 19 va undan pastlar hisobga olinadi. Bunday darajadagi aqli zaif bolalar kundalik hayotda oddiy faoliyatlarni ham mustaqil bajarishlari qiyin. Ular o'z xatti-harakatlarini boshqara olmaydilar. O'zlariga o'z ehtiyojlarini qondira olmaydilar va jismoniy ko'nikmalarni faqatgina jismoniy ko'nikmalarni birovlar ko'magida o'rganishlari mumkin. Aqli zaif bolalar bilan logopedik ishning asosiy maqsadlaridan biri ularni o'z ehtiyojlarini qondirishga o'rgatish, o'z fikrlarini bayon etish, to'g'ri talaffuz qilish, nutq so'zlashga o'rgatish hisoblanadi. Ya'ni muloqotga kiritish hisoblanadi. Aqli zaif bolalar bilan logoped ish olib borish davomida turli xil metodlardan foydalanishi, turli xil darslar o'tishi mumkin. Aqli zaif bolalar bilan dars olib borilayotganda asosan logoped darsni bir kun oldin rejalashtirgan bo'ladi. Ya'ni aqli zaif bolalar bilan guruhli mashg'ulot olib borish jarayonida darslarni rejalashtirgan bo'ladi. Ular bilan birdan qiyin mavzularni boshlab bo'lmaydi. Ya'ni yengildan qiyinga qarab, murakkabga qarab harakatlanadi. Avvalambor bolalar bilan chiroyli muloqotni o'rnatish lozim. Aqli zaif bolalar bilan ko'proq umumiy mavzularda darslar o'tiladi. Ya'ni ovqatlanish uchun oshxona anjomlari mavzusi o'tilishi mumkin yoki uy ro'zg'or buyumlari, shunaqa mavzularda dars olib boriladi. Keyin logoped bolalar bilan muloqot qilishda masalan, maktabda, bozorda, do'konda mavzularda suhbatlar olib borishi mumkin. Aqli zaif bolalar bilan suhbat olib borishda ham ularning lug'at boyligini oshiramiz, ham muloqotga kirishamiz va ularni qanchalik darajada nimalarni bilishi, nimalarni bilmasligini aniqlab olishimiz mumkin. Masalan, shu boya aytganimizdek, aqli zaif bolalar bilan logopedik ish olib borishda nutqni yo'lga qo'yish asosiy maqsadlardan biri, so'z boyligini oshirish, ijtimoiy adaptatsiya, ya'ni moslashish, keyin emotsional va kognitiv rivojlanish, keyin ta'limdagi muvaffaqiyatlarni oshirish
kabi maqsadlari bor. Ijtimoiy adaptatsiyada asosan bolalarni hayotga moslashtirish, o'z o'rnini topishga yordam berish kabi darslar o'tkaziladi. Logoped yana turli xil metodlardan ham foydalanadi. Bunda aqli zaif bolalar bilan individual yondashish kerak. Ya'ni har bir aqli zaif bola bilan ish olib borishda alohida reja tuzishimiz, alohida ish olib borishimiz samarali hisoblanadi. Keyin boshqarish ham kerak. Ya'ni aqli zaif bolalarni asosan nimadan boshlab dars o'tish kerakligini bilib olishimiz kerak. Ya'ni bola nimani bilganimizdan so'ng shu bilganiga qarab darslarni rejalashtiramiz. Aqli zaif bolalar bilan ko'rgazmali darslar ham samarali bo'ladi. Ya'ni aqli zaif bolalar ko'rgazmali darslarda mevalar mavzusini olib borilayotganda mevalarni ko'rishi, ushlab ko'rishi, hidlab ko'rgandan keyin ular yaxshi eslab qoladi. Keyin bolalarga yana dars o'tishning samarali bo'lishi uchun mavzularni bir-biri bilan bog'lab o'tishimiz kerak. Ya'ni ikkinchi o'tayotgan mavzuyimiz birinchi mavzuyimizga aloqador bo'lishi va ikkinchi o'tayotgan mavzuyimiz davomida birinchi mavzuni ham eslab o'tsak agar, ularni esida ham qoladi, ham takrorlanib o'tganligi sababli yaxshi natijaga erishamiz. Keyin har bir mashg'ulotdan keyin, har bir metodlardan keyin aqli zaif bolalarni rag'batlantirish yaxshi samara beradi. Ya'ni ularni ruhlantiradi. Aqli zaif bolalar o'z tengdoshlari bilan birgalikda dars olib borayotganda uni boshqalar qarsaklash, olqishlashi mumkin. Yoki agar yakka bo'lsak, nimadirlar deb unga motivatsiya berishimiz, ya'ni san uddalading degan so'zlar bilan uni maqtasak, ular ruhlanadi va darsga bo'lgan qiziqishi ortadi. Darslar davomida turli xil qiziqarli metodlarni olib borishimiz o'sha aqli zaif bolani yanada qiziqishiga va o'sha darsni yaxshiroq eslab qolishiga samara beradi. Keyin aqli zaif bolalar bilan masalan bitta bolani bilan dars o'tayotganimizda bitta oyni tanlab olamiz. Ya'ni sentyabr oyidan boshlab o'tilayotgan darslarimizni ro'yxatini yozamiz va har hafta aqli zaif bolaga qaysi mavzuni o'tganligimizni yozib boramiz va undagi natijalarni agar har hafta yozib chiqsak, unda qanday natijalar olganligimiz, qanchalik darajada o'zgarishni sezganligimiz o'zimizga ham yaxshi bo'ladi va unda natija samaradorligini bemalol ko'ra olamiz shu yordamida. Keyin aqli zaif bolalarni turli xil hunarga o'rgatishimiz mumkin. Ya'ni aqli zaif bolalar aqlan bajariladigan ishlarda orqada bo'lishsalar ham ular jismonan baquvvat hisoblanadi. Ya'ni o'g'il bolalar uchun turli xil hunarmandlik ishlarini o'rgatishimiz, ya'ni ehtiyotkorlik bilan hunarmandlik qilishni o'rgatishimiz, turli xil buyumlarni tashishda ulardan foydalanish mumkin. Ya'ni ular kelajakda o'zlarini o'rinlarini topishlari uchun shunaqa darslar o'tishimiz mumkin. Yoki qizlar uchun tikuvchilik, sartaroshlik kabi kasblarni ham o'rgatishimiz mumkin. Bunda aqli zaif bolalar kelajakda ham o'zlarini o'rinlarini topishida yaxshi poydevor bo'ladi.